Assalomu alaykum, ahli gruppa. Biz sizlar uchun eng yaxshisini ulashishni boshladik. Iltimos qilaman, telefon qarshisiga yaxshiroq o'tirib olishingiz. Bu video aynan siz uchun bo'lishi mumkin. Biz boshladik. Ona bola qo'ylarimizdan boshladik, Xudo xohlasa. Bolasi qo'chqorcha. Bitta boqaman, zo'rni boqaman deganlar uchun marhamat. 2 oydan keyin 10 millionlik qo'chqor qilaman deganlar uchun ham marhamat. Xo'sh, sifatiga e'tibor berishlaringizni iltimos qilib so'raymiz. Отрез dumba. Onasini ham etlari joyiga. Onasi ikkinchi qoringa, Xudo xohlasa. Bolachasi чистый arashandan chiqqan. Чистый arashandan chiqqan bolasi, quloqlariga, sifatlariga e'tibor berishlaringizni iltimos qilib so'raymiz. Onasi ham juda go'zal. Sog'lom, yeb ichishiga garantiya. Sog'ligiga garantiya beramiz. Xo'sh. Hafta kuniga seshanba, 17-mart, manzilimiz G'ijduvon. Narxi 8 million deyilyapti. Savdosi xayr, albatta hammasi bor. Kelishib qolsak, Xudo xohlasa, доставка sini ham qilib berishamiz deyishyapti. Kimga qiziq bo'lsa bu videomiz, bemalol murojaat qilishlaringizni iltimos qilib so'raymiz. E'tibor uchun hammaga rahmat. Ranglari, sifati, qulog'i, dumbalariga e'tibor berishlar.